Bismillah. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hurmatli ferma o'z obunachilari, YouTube chorvash qog'ozlari, chorva sevar inson. Aka ko'ramiz. Xudo xolasa mana yangi partiya mollarimiz keldi. Hurmatli obunachilar, Mazda Farg'ona viloyati Quva tumani, Quvani Anor savxozi o'zimiz fermadan xudo xolasa efirlar qilib beramiz kechga. Hozir videoni bombasini qilib beramiz. 14 dona yangi partiya simentallar keldi. Layklar bosib qo'yinglar. Bugungi sanamiz 6-noyabr. 6-noyabr. Xudo xolasa keldi. Hozir bularni ham bir obzor qilib beramiz. Bularni ham yangi partiyani ko'rsatib o'taylik. Bir martadan havas qilgan ukalarimiz chin dildan mana shunaqa bitta laykka bosib qo'yinglar. Mashalloh deb Tojikiston, Qirg'izistonga dastavkalar bor. 12 ta viloyatda kelishilgan holatda. Hurmatli obunachilar, hozir ko'rsatib beramiz. Hozir xudo xolasa. Hurmatli aka-ukalar, xudo xolasa boshlandi. Aloqaga chiqib kelaverasizlar. Hammasi 6 oylik tepasida. 14 bosh toza sementallar keldi. Voy mashalloh, joning sog' bo'lsin. Mana shunday laykka bosib qo'yinglar. Havas qilgan ko'raman, mana keldi. Birinchi qoringa kik, joning sog' bo'lsin. Nima deyapti bu mana? Birinchi qorin jonivor. Voy mashalloh. Yur joyingga jonivor. Sen bilan ertaga videoda gaplashamiz. Yur. Mana. Mana sementallar. Birinchi qorin. Kelasi ham birinchi qoringa. Ketdi mana. Hoppali. Mana jonivor. Ashna suti ham bor shekilli. Voy mollar o'ta bahaybat mana. Haqiqiy toni udar. Mana xonajin ekan, hurmatli obunachilar, xonajin. Ya'ni yaqin mol. Dug'amanda turibdi. Voy joning sog' bo'lsin. 30 talik boklardan keldi mana. Mana bu ham birinchi qoringa xudo xolasa. 1 2 eng kattasi ikkinchi qoringa tug'adi. Xudo xolasa. Ana hozir videoni uzoqlashtirib yormaylik. Keyingilarni ham keyingacha o'tishlarni ko'rsatib beraman. Mana joning sog' bo'lsin. Yangi keldi jonivorlar. Hali birinchi qo'ldan olaman deyotganlar bo'lsa, aloqaga chiqib kelaverasizlar. Birinchi qo'l haqiqiy. Mana bag'delarni ham bir obzor qilamiz hozir. Ozgina vaqt o'tsin. Bular mollar tushirib olaylik, ozginaga yaqin mollar bor. Mana estonlar bor. Mana o'zimiz местный mollar bor. Voy jonivorlar. Hammasini obzor qilamiz. Albatta havas qilib bitta mana shunaqa bosib qo'yinglar. Bitta manaqa. Hozir ko'rsatamiz keyingilarni. Videodan uzoqlashmaysizlar. Jonivorlar qaranglar, hurmatli obunachilar. O'ta ham xo'r ekan. Vashshi xo'r ekan jonivorlar. Hammasi. Voy bu. Mana hurmatli obunachilar. Voy jonivorlar. Shu tonnalisi ham bor ekan. Joning sog' bo'lgur. Mana mashalloh. Kattaligini qaranglar buni. O'ta ham yiringlar. Jonivorlar mana keldi. Xudo xolasa hammasi. Mana joning sog' bo'lgurlar. Orqalaridan ham birma-bir ko'rsatib beramiz. Hammasini. Hozir bu mollar xudo xolasa erta chiroyli qilib ko'rsatib beramiz. Kattaligini qarang. Hozir narigi mollarimizni ko'rsatamiz endi. Bo'ldi, boshlaverdik hurmatli obunachilar. Bu sementallarimiz xudo xolasa hurmatli obunachilar 56 million so'mdan boshlanadi. 56 million so'mdan xudo xolasa. O, turk so'g'di, qaranglar. Mana jonivor. Yetuk bo'g'oz bu ham. Ketdi. Yana ular aytaylik. 56 million so'mdan boshlanadi. Hurmatli obunachilar bular. Birinchi qorin, ikkinchi qorin mollar xudo xolasa. Kelaverasizlar. Narxlari aytayapman. 56 million so'mdan boshlanish narxi. Ketdi. Mana xudo xolasa ertaga akalar, ertaga tashqariga olib chiqib, mana shu o'zimiz yaqin mollarni, mana Shves, Simental yaqin-yaqinlar o'zimiz ertaga olib chiqib ko'rsatib beramiz. Hozir shunchaki ko'rsatib beryapmiz. Bu avstriyskiy Shvesimiz. Avstriyadan kelgan xudo xolasa 3-qoringa bo'g'oz. Mana ertaga olib chiqib tashqariga olib chiqib ko'rsatib beramiz. Narxlari kelishiladi. Mana bu sementalimiz 1-qoringa. Molni o'tay bahaybat. Moh. Turishini qaranglar, uni o'zi. Turishini o'zi ham bir boshqacha kayf berib yuboradi. Mana. Dumbalat jonivor. O'ta sifat narsa bu ham. Hazilakam narsa emas, o'ta yirik. Bo'ylari ham 1.55 tepasida, xudo xolasa. 1.55 tepasida chiqadi. Inshaalloh. Mana. Germaniya. Haqiqiy sut yo'nalishida olaman degan obunachilarimiz uchun. 30 ta qoylatib beradi, xudo xolasa. Bo'yningizga teri yo'qqa mol. Mana. Germaniya ekan, xudo xolasa yaqin mol bu ham. Ertaga narxlarni yoritib, tashqariga olib chiqib ko'rsatib beramiz. Mana u ham mana puli yengilrog'i. Puli yengil.
Yaqin mol bu ham, tug'adi, xudo xolasa. Kunliga qoldi. 10 kunga qolmay tug'adi. Yapalaq mol, o'ta ham. Jonivorlar. O naryoqda ham mollarni ham bitta ko'rsatib beramiz. Ertaga narxlarni yoritib beramiz. Mana, hurmatli obunachi. Mana shu yerdan ketaveramiz. Mana. Birinchi qoringa barra mollar, haqiqiy. Birinchi qorin bular. Jonivor ham o'ta ham sut berish bo'yicha chempion bo'ladi, xudo xolasa mana shu mollar. Krasniy Pyostra so'raganlar mana. Krasniy Pyostra ham bor. Birinchi qoringa yetuk mollar, yaqin, hammasi yaqin. Xudo xolasa mana. O ostlarni ham ko'rib qo'yishlar mumkin o'zlaring. So'skalari ham tutamlari oq, beli keng, yapalaq mollar. Bular o'zimiz chetda tug'ilgan. Voy jonivor. Oldi orqa soladigan mol bo'lar ekanda shu ham, xudo xolasa. Yaqinladi. Birinchi qoringa xonajillar. Kelaveringlar, xudo xolasa yo'lida qilib beramiz. Mana. Bu krasavchik. O'ta ham krasavchik mana shu. Mana bitta uyroqzor bor. Uyroqzor tebratadi, xotirjam tebratadi. Kunliga qoldi buni ham. Sasoglarni ham ko'rib qo'yishlar mumkin o'zlaring. Birinchi qoringa oma mol qurchag'i. Oma katta mol bas, qurchaq. Kichkina qurchaqcha. Bu naryoqda ham mol bor mana. Hurmatli obunachilar, ketdik. Birma-bir ketaveramiz, xudo xolasa. Birma-bir ketaveramiz hammasi. Mana shves o'raga batda ham yetuk shves bor mana. Yaqin. Eston bor mana. Bu shves, qaranglar, bu bok. Bu boshni ko'rib qo'yinglar bu. Nima deyapti bu boklar? Nima deyapti mana. Voy joning sog' bo'lsin. Turuvni qaranglar, yaqin mol. Xudo xolasa, kunliga qoldi buni ham. Mana shvesimiz ham bo'g'oz, ham suti bor shvedda. Hozir bular ko'rsam, mana bitta Estonni ham. Neobishniy o'ta ham. O, so'skalarni ko'rib qo'yishlar. Beri keng, ama katta mol bas. Yerga yaqin. Yapalaq mol, jonivor. Yerga yaqin mol. O'ta ham. Ketdik mana shu tarafdan ketaveramiz. Xudo xolasa mana. Simentalar, boklarni qaranglar, jonivorlar. Mana buni qaranglar, voy, mashalloh. Hammasi qilgan ko'ramiz bo'lsa, bitta mashinaqani bosib qo'yinglar, xudo xolasa. Ko'nglingiz o'tkazib qo'ying. Bundan ham kattasidan 100 ta nasib qilsa eng kamida. Mana shunaqa zo'ridan. O'ta ham krasavchik, xudo xolasa bu ham. Tashqariga olib chiqib beramiz, ertaga ko'rsatib beramiz avvalo. Mana bu ham yerga yaqin yapalaq, xudo xolasa. Maqda ham bor. O boshi bor, oxiri yo'q bo'ladi. Narigi fermamizda ham to'la, xudo xolasa. Shved chempionlarni oxirida ko'rsatamiz. Molni karabillarni. Maqda simentarlar, xudo xolasa. Ikkinchi qoringa bu. Bu so'z tutamlarni qarang, tutamlarni. Mana jonivorlar. Birinchi qoringa so'ragan ko'ramiz. Birinchi qorinlardan yotishibdi mana. G'irt turk so'g'lar. Turishlar qaranglar. Bu oy. Mana yaqin mollar u. So'skalarni ham ko'ringlar. Simental so'ragan ko'ramiz, o'ta ham ko'p. Dehqon ko'ramiz mana. Simentallar, jonivorlar. Birinchi qorin deysizlarmi, ikkinchi qorin deysizlarmi, qalampir tutam deysizlarmi, hammasidan bor. Haqiqiy bo'yinda kredit yo'g'lardan bor. Ketdik. Navbat, so'z navbati chempionlarga. Fermani gullariga so'z navbatini beramiz. Birinchi qoringa. Nima deyapti bu? Ertaga tashqariga olib chiqib ko'rsatib beraman, xudo xolasa. Shu mol tashqariga olib chiqib ko'rsatib beraman. Makkara qo'y bitta. Bo. Voy mashalloh. Joning sog' bo'lsin, hurmatli obunachilar. Havas qilgan obunachilarimizda aytayapman 100 ta nasib qilsa kamida. Bitta mashinaqani bosib qo'yinglar sizlarni, xudo xolasa, hech narsa ketmaydi, xudo xolasa. Ko'rganlarga hozir megabayt ketadi. Birinchi qoringa 7 oydan o'tgan bo'g'oz, xudo xolasa, akalar narxini aytib o'tib ketaveramiz. Narx 80 million so'm. 80 million so'm. Tojikiston, Qirg'izistonga dastavkalarimiz bor. Kelishilgan holatda aloqa chiqarasizlar. Tojikistonlik aka-ukalarimiz bo'lsa, qirg'izistonliklar. Ko'rib aloqa chiqinglar mana. Mol o'ta kiyik. Voh. Shaqalarni ham qaranglar. Bunaqasi oyda yilda bir kelib qoladi xolos, xudo xolasa. Molda o'ta ham dahshati, jonivor. Birinchi qoringa bu. Bunisi ikkinchi qoringa. Bu ham o'ta neobishniy moldi. Krasavchik bu ham, o'ta ham. Buni bo'yi 158 chiqdi. Ikkinchi qoringa bo'g'oz. Xudo xolasa, ikkinchi qoringa bo'g'oz. Avvalo xudoyo bir mashmol 30-35 dan o'ynab kulib beradi-da. Beli keng, jonivordi. Mollar ko'rib turibsizlar mana. Tanlash, qaysi mol tanlashni bilmaysizlar mana. Bag'da shvedda ko'p, hozir bitta ko'rsatib beramiz mana. Jag'da saqcha bilan deydi-yu.
hech joyiga. Ertaga ko'rsatib, olib chiqib beraman ertaga. Mana shu bir 6 tacha shvetim bor, ertaga olib chiqib ko'rsatib beraman. 6 tani. Xudo xohlasa 6-7 ta shvet semental assortimentlardan qilib, mana bunaqa mana g'irt sut yo'nalishida olaman degan obunachilarimiz bor, mana gibridlar. Yaqin, kunlik oldi. 30 tani o'ynab kulib beradi bu ham xudo xohlasa. Mana mag'da bor mana, beli keng. Haqiqiy sut yo'nalishdagi mollardan. Turishini qaranglar, o'ta karrabil bu ham. Mol. O'ta katta, yirik mol. Azlakan mol emas. Shvetimiz ham bor, birinchi qoringa bo'g'oz. Yaqin mol. Cha. Bitta turgizib beraymi mashina ham. Bitta o'zlaring ko'rib baho berasizlar, yaqin mol. Qalampir tutam. Voy mashalloh, nima deyapti bu mana? Turishini qarang, turishini. Ay joning sog' bo'lsin. Hurmatli obunachilar, gaplarimizda, so'zlarimizda xato kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr so'rab qolamiz. Ozgina mehnatlarimizga qadrlagan holatda bitta mashina ham bosib qo'ydi. Ertaga shvetlarni chempionlarni olib chiqib, semental shvet assortiment qilib estonlarni olib chiqib ko'rsatib, narxlar bilan o'rtirib beramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mana joning sog' bo'lyur. Mana mashalloh, po'sha esdan chiqmasin.